Uyg'ur yozuvchisi Yasinjon Sodiq Cho'lanining Jallod Xinin nomli tarixiy romani. Bu roman Belqut shirkatida ovozga ilinib, Belqut to'g'rida angladi. Atse tong saharda ikki taraf ikki o'q yetim orliq qoldirib, jang sepib tuzishdi. Birinchi bo'lib maydonga tushgan Muhammad Emin Bahodirxon etini choptirguncha maydonning o'ttirig'iga kelib to'xtadi. Aqsu Amiri Rahmatulloh xalifaga ot ustida salom bajo keltirgandan keyin so'z boshladi. Assalomu alaykum, noib va amir janoblari. Beadab qilib, riyozat chekizgan gunohimizni afv qilinglar. Appa xon xo'ja oliylarining lashkari farmoni albatta daxlsizdir. Ammo Uchturpon qal'asini qo'g'daydiganga lashkar bo'lmasa ham bo'lmas. Aslida janoblarining oldiga qilish yalang'ochlab chiqmasak yaxshi bo'ladi. Afsus, shuncha hasham daram bilan bo'sig'imiz tuviga lashkar tortib kelgan ekanlar. Qo'l ostidalardagi bahodirlar bilan biror martam jangbozlik qilmay turib, qulluq bildirsak, kulkiga qilishimiz yo'q. Shunga tarkazlardan birini maydon tushirsinlar. Birni chiqapas tutib beraylik. Navoda yig'ilib qolsam, qilchilik ormanim yo'q. Orqamdagi oshu bir tuman lashkar janoblarga farmonbardorlik qiladi. Muhammad Emin Bahodirxonning so'zi tugacha hamon Rahmatulloh xalifa sarkardalarga qarab to'ldi. Qara, sarkardalar, qaysonlar jangga tushib, Muhammad Emin Bahodirxonning yenini yerga takkizsizlar. Rahmatulloh xalifaning so'zi oxirlashib bo'lguncha bir sarkarda ot selib maydonga tushdi-da, Muhammad Emin Bahodirxon bilan qilishvozlik qilishga boshladi. Ular 7-8 martam elishgandan keyin Muhammad Emin Bahodirxon tang kelinmagan bo'lib, o'z sepiga qarab qochdi. Oldingan heliqi sarkarda raqibini tirik tutib olish vasvasida etini qattiq beqindirdi, jon jahli bilan qo'g'ladi. "Yana nima qarab turmiz, amir janoblari, farmon bersa, darhol hujum qilaylik", dedi Mirza Muhammad Shahbay Rahmatulloh xalifani daydayga selib. Aslida jangbozlik mahoratidan qilchilik xabari yo'q Rahmatulloh xalifa Muhammad Emin Bahodirxonni rostli yengildi deb o'ylab qoldi-da, hujumga o'tishga farmon berdi va o'zimi Mirza Muhammad Shahbakka agishib ot soldi. Uchturpon lashkarlari hujum qilib kelgan lashkarlar bilan birda elishib, birda chekinib, bo'kturma qo'ygan rayonga oldab keldi. Shu hamon ikki tarafdagi bo'kturmada turgan sarkardalar lashkarlarini boshlab qiyiqas cho'qonlar bilan hujumga o'tdi. Nima qilarini bilmay tamtirab turgan Rahmatulloh xalifa yanada Mirza Muhammad Shahbagning yo'qligini sezib texmi huduqdi. U amdida etining beshini kayniga bo'rab qochmoqchi bo'lib turishiga Muhammad Emin Bahodirxonning 4 nafar sarkardasi xuddi yerdan ungandekla uning qishida paydo bo'ldi-da, biri otning tezginini qo'liga olib oldi. Qolgan ikkisi yondan mahkam qistab qo'riqchilarini yaqin yo'latmadi. Yana biri kayni tarafdan otning sag'irsiz qamchi soldi. 4 tarafdan iskanjiga ilingan Rahmatulloh xalifa ana shu yo'sinda Uchturpon lashkarlarining qarorgohiga majburiy akitildi. Rahmatulloh xalifaning asirga ilinganligini neridan ko'zitib turgan Mirza Muhammad Shahbag nog'ri chaldirib lashkarlarini jangdan to'xtatdi-da, o'z qarorgohiga akatdi. Noib va amirning asirga tushib qolganligini bilgan Aqsu sarkardalari qattiq cho'chishdi. Bir amal qilib, amir janoblarini qutuldirib olaylik. Hay, biz Muhammad Emin Bahodirxonning domiga tushib ketdimiz emasmi? Boyitiqi uning jangda yengilganini yolg'on ekan. Darhol qo'ydan jang qilaylik. Zinhor oldiraqsalik qilishimizga sarkardilar, dedi o'rinbosar amir lashkar Mirza Muhammad Shahbay tamkinlik bilan so'z eldi. Hammamizga ma'lum bo'ldi. Shahzoda Muhammad Emin Bahodirxon oliylari lashkariy tadbirga puxta, jangbozlik mahorati ta'minsiz azmatdir. Menimcha, lashkariy kuchga tayanib, amir janoblarini qutuldirib olamiz deydiganmiz. Cho'qim ziyon tortib qolamiz. Balki ular amir janoblarini o'ldirib o'tishi mumkin. Shunga birimiz Muhammad Emin Bahodirxon qarorgohiga berib, Sidih yo'li orqali amirni qutuldirib chiqqanimiz afzal. Mirza Muhammad Shahbayning taklifini
sarkardalar birdek qo'lladi. Bu ishni o'zlari ro'yobga chiqarg'aylar sarkarda, deyishdi ular bir eg'izda. Uchturpan lashkarlarining qarorgohi. Bargohi olining to'ridagi qat-qat silingan ta'tillar ko'rpining ustiga silingan qoplon terisining ustida badashxon qurib o'tirgan shahzoda Muhammad Emin Bahodirxon sarkardalari yolab akelgan Oqsu amiri Rahmatulloh xalifani ko'rib dars o'rnidan turdi-da chaddaslik bilan oldiga berib ehtirom bildirdi. Assalomu alaykum, noib va amir janoblari. Beadabligimizni kechirgaylar. Ölüm vahimisidan qo'rqib, butkul a'zoyini qori tarbiyasi turgan Rahmatulloh xalifa kutmagan bu hurmatdan birdilla gangirdi. Tatarg'an chiroyiga so'z qizillik yugurdi. Tili kalvolishib, "O'nmi, tushunmi?" deganni qilib atrofiga o'diqib qaradi. "Nemancha hurmatsizlik bu? Amir janoblarni bog'lashga pechimga qaysinglar?" Muhammad Emin Bahodirxon sarkardalarga qayig'an bo'lib, Rahmatulloh xalifani bog'liqdan o'z qo'li bilan bo'shatdi-da, to'rga boshladi. Sarkardalar qo'pollik qilib qo'yibdi. Zinhor ko'ngillarga olmag'aylar. Qani, to'rga marhamat qilsin. Muhammad Emin Bahodirxonning shu qadar ko'rsatayotgan hurmat ehtiromidan ta'sirlangan Rahmatulloh xalifa to'rga o'tib o'tirishga faqatli jur'at qilolmadi. Shahzoda oliylarining ko'rsatgan shafqatiga tasanna, dedi u hayajonlangan holda va o'zini oqlashga kirishdi. Garchi oliylar bilan o'ttirimizda hech qanday nizo adovat bo'lmasimi, ammo Ishon xon oliylarining farmoyishi bilan tasarruflariga lashkar tatganimiz. Mana endi qo'llarga tutqun bo'lib tushdik. Qanday jazo bersa zinhor og'rinmasmiz. Behuda xiyollarda bo'lmag'aylar amir janoblari, dedi Muhammad Emin Bahodirxon tavazzu bilan. Xon amrini tutmoqlik albatta vojibdir. Ahvolni bilgichiligimiz bor. Avval bir piyola hurmat chayimizga daxil bo'lg'aylar. Ondan sarkardalarimiz qarorgohlarga omon eson yetkazib qo'yg'ay. Yurki xilli joyiga tushgan Rahmatulloh xalifa Muhammad Emin Bahodirxonning qayta taklif qilishi bilan to'rdagi qoplon terisining ustida Muhammad Emin Bahodirxon bilan tang o'tirdi. Shu asnoda bargohi oliyga kirib kelgan yot shibiga qo'l bog'lab turib ma'lumot yetkazdi. Shahzoda oliylariga ma'lum bo'lg'ay. Oqsu lashkarlarining sarkardasi Mirza Muhammad Shohbek janoblari oliylar bilan ko'rishishni talab qilyapti. Mirza Muhammad Shohbekning ismini anglab, Rahmatulloh xalifaning qo'liga yana bir hassa jam kirgandek bo'ldi-da, lappida Muhammad Emin Bahodirxonga qaradi. Sarkarda Mirza Muhammad Shohbek janoblarini darhol boshlab kiringlar. Uzun o'tmay Mirza Muhammad Shohbek yot chibigining yo'l boshlashida bargohi oliyga kirib keldi-da, to'rdagi qoplon terisining ustida o'tirgan Rahmatulloh xalifaga salom berdi. Assalomu alaykum muhtaram amir janoblari. Mirza Muhammad Shohbek Rahmatulloh xalifaga hurmat bildirib bo'lgandan keyin Muhammad Emin Bahodirxonga qarab chiroyiga jiddiy tus berib so'z boshladi. Ey shahzoda oliylari, janobi noib amirning Uchturpan ziminiga lashkar tortmoqligi hargizmi o'z ixtiyorligicha emasdir. Huzurlariga kelishimdagi muddaa shuki, janobi amirimizni qaytirib bergaylar. Amirimizning o'rnida meni qanday jazoga tasla mayli. Osonla, choponla ixtiyorlari. Zinhor ranjimaslar. Bu nima deganlari ey Bahodir sarkarda? Dedi Muhammad Emin Bahodirxon Mirza Muhammad Shohbekning oldiga kelib. Muhtaram noib, amirni ham janoblarini jazolashga haddimiz emas. Hammamiz Eshon xon xo'jamning sadoqatidan murtlardirmiz. Eshon xon xo'jam bizni mushu Uchturpan zaminda xotirjam tirikchilik qilg'ili qo'ysalar, shuningga shukr qilamiz. Buningdan o'zga muddaoyimiz yo'qdir. U endi Rahmatulloh xalifaga qarab so'zladi. Ey muhtaram amir janoblari, farmonlarga sargashlik qilgan gunohimizni yana bir qatim kechirgaylar. Necha vaqtdan beri ikkalari bilan didor muloqoti bo'lish orzuyimiz bor edi.
Ala bugun navbat kepti. Loyiqlarda bo'lmasimi? Biror piyoldan cheyimizga daxil bo'lib qaytqayla. Muhammad Emin Bahodirxonning so'zlaridan ta'sirlangan Rahmatulloh xalifa Mirza Muhammad Shahbekka qarab so'zladi. Behuda iztirobda bo'lmag'aylar sarkadda. Shahzoda oliylari haqiqatan kang qo'rsa, mard azimatga. O'tirsizlar, birlikda muloqotda bo'laymiz. Eshon xon xo'jam buni maqbul ko'rarmi noib amir janoblari? Dedi Mirza Muhammad Shahbek qasdanga johillik qilib. Navoda bu ish ona hazratimning qudug'iga berib yetsa, janoblarining g'azabga qilishlaridan ansirayman. Ang yaxshisi, ordu farmoniga sargashlik qilishga petingan shahzoda oliylarining suhbatiga daxil bo'lmaganlar tuzuk. Qashqar xonlik madrasasida uzun mazgil ilm tahsil qilgan, keyingi vaqtlarda sulki ishqiya yo'lni tutib, Xo'ja Hidoyatulloh Eshonning o'lik targ'iboti uchun besotidagi nurg'un yer zamin, mol mulkini iona qilib, Eshonning hurmatiga erishgan Rahmatulloh xalifa Zunun Misr, Abduqodir Jiloni, Mavlana Jaloliddin Rumi, Mansur Hallaji, Xo'ja Bahovuddin Naqshbandi, Xo'ja Ahmad Yasaviy qatorliq mashhur tasavvuf peshvolarining asarlarini o'qib, tahsil qilganligi uchun Xo'ja Hidoyatulloh Eshonning so'lik targ'ibotiga qarg'ulachi cho'qinib ketmaydi. Tariqatchilik, ma'rifatchilik targ'ibotlari haqida o'ziga xos qarashlari bor edi. Shu topda Muhammad Emin Bahodirxonning kang qo'rsoqlik va mardlik bilan ko'rsatgan hurmat ehtiromi uni xili cho'nqur uyg'u solgan edi. Shunga hozir Mirza Muhammad Shahbekning qasdanga aytgan so'zlari uni xilila g'ururga tekkan edi. Ben Eshon xon xo'jamning shafoatiga erishib, Oqsu diyorining noibi va amirlik mansubida o'tirgan bo'lsam-mu? Dedi Rahmatulloh xalifa hayajon bilan. Mardlik, kang qo'rsoqlik, bahodirlikning qandoq bo'lganligini shahzoda oliylarining vujudidan ko'ryapman. Baya silimi andilar. Shahzoda oliylarining uchturpan zaminda xotirjam tirikchilik qilib yashashdan o'zga muddaosi yo'q ekan. Agar ordu farmoniga sargashlik qilish niyati bo'lgan bo'lsa, bu chaqqa hech qaysimiz omon qolmas edik. Jo'ng'ar oqso'ngaklarining al ra'iyatga solgan zulm sistemlarimo yetib oshidi. Bu ahvolda bir-birimizga ag'yar bo'lib, qilich tanishib o'tmagimiz ne hojat? Shahzoda oliylarining sadoqati Eshon xon xo'jamga bildirgaymiz. Shu sababdan zulmga uchirsam zinhor o'kinmayman. Men uchun sadoqatmanlik, do'stlik, saltanat martabadan afzal. Muhtaram amir janoblarining himmatiga chiqallar, dedi Muhammad Emin Bahodirxon Rahmatulloh xalifaga yana bir qatim ehtirom bildi. Butkul tasarrufimizda janoblardek do'stlik aqidini a'lo biladigan, adolat va sadoqatni yoqlaydigan, har qachon al ra'iyatning g'amini yeydigan iste'dod egalari ko'p bo'lsa edi. Bir-birimizga yog'iy bo'lib, bu holga tushib qolmas edik. Fikr qarashlari bir yerdan chiqqan bu sarkardalar shu muңdashganicha tun nisbi bo'lganligini bilmay qolishdi. Atsi, ular bomdod namozini o'qishdida bir-biriga yaxshi tilaklarni bildirishib ayrilishdi. O'z qarorgohlariga qaytib kelgan Rahmatulloh xalifa bilan Mirza Muhammad Shahbek lashkarlarini darhol Oqsuga chekindirib ketdi. Anglayotganlar Belqut to'ridan anlatılayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Sanju qishtaqi. Mashirib boyning qo'rosida Xudoyi qo'noq bo'lib turayotgan Ishoqiya so'ykining peshvosi Shuayb xo'ja bilan Daniyal xo'jadan iborat aka ukum Maxtumzodalar bu 20 necha kundan beri dakka-dukki ichida kunlarini tagsiz, chegish xiyollarga asir bo'lib o'tkazmoqda edi. Xo'ja Hidoyatulloh Eshon Jo'ng'ir oqso'ngaklarining qo'shinini boshlab Ostonaga bostirib kirgan kuni Ostonning har qachon qo'ldan ketish xavfini oldin mo'ljallagan bu ikki Maxtumzoda temib taxlib qo'ygan mol dunyolarini elib bola-chaqa yaqin xalifa so'pillari bilan billa Ostondan qochib chiqqanicha hech yerda to'xtamay, nom amalini oshkorlamay Udul Kashmirga berib to'xtagan edi.
bu yil bahor oylari kirishi bilan Kashmirdagi musofirchilik hayotidan joh to'ygan ikki Maxtumzoda Saidiya saltanatiga beqinib o'tkazgan farog'atlik turmushini va oyoqlarida cho'mildek o'malab, itdek sadoqat bildirib, eshaklik xizmatini qilib kelayotgan to'manlagan soqiyachi muxlislarini seg'inib, Saidiya tasarrufida sulki soqiya saltanatini asliga keltirish uchun bir qism muxlislar bilan aloqa bog'lashdi. Uchturpondagi shahzoda Muhammad Emin Bahodirxonni Xo'ja Hidoyatulloh Ishondan taxtni tortib olishga da'vat qilish maqsadida Ostona va Uchturponga ishonchli odamlarni mangdirgan edi. Mo'ljallangan qaralda ular xo'shallarlik javob elib kelishdi. Muhammad Emin Bahodirxon Maxtumzodalarning taklifidan intoyin xursand bo'lganligini, fursat pishib yetilganda Soqiya murtlar bilan birlashib Xo'ja Hidoyatulloh Ishon saltanatini oldirib tashlash uchun qat'iy bel bog'laydiganligini, buning uchun Maxtumzodalarning Kashmirdek yiroq yurtda turib olmay Saidiya zaminiga kelib muxlislarni harakatlantirishi lozimligini, vaqt qaralda pat-pat aloqalashib, fikrlashib turishni, mumkin bo'lsa Maxtumzodalarning Uchturpon zaminiga kelishni o'tinib javob xat yozgan edi. Ostonaga ketganlar akelgan xabar Maxtumzodalarni texim hayajonlantirib o'tgan edi. Chunki ular Xo'ja Hidoyatulloh Ishonning Maxtumzodalarni Ostonaga taklif qilib yozgan xatini akelgan edi. Bizlar bir pushtining avlodlaridirmiz deb yozgan edi Xo'ja Hidoyatulloh Ishon taklifnomasida. Bizlarga nodon farzandlar bo'lmish Xo'jazodalar bilan Maxtumzodalar o'rtasidagi nizo adovatlar sababidan jannat makon ulug' boboyi ajdodlarimiz Saidul Muhammad Jaloliddin Ishon Kalon hazratlari, Maxtum Azam Xo'ja Muhammad Kosoni Piri Buzurik, Muhammad Emin Ishon Kalon, Xo'ja Ishoq Valiyulloh Buzurukovarimiz hamda Xo'ja Muhammad Yusuf Mazar podshoh bilan Sodiq Xo'ja Valiyulloh hazratlarining ruhiy poklari qo'rinmoqda. Adovat saqlamak musulmonchilik ahkomlariga to'limi yotdir. Janobi Maxtumzodalarning bu ota merosimini tarik etib, yot yurtda sargardon bo'lib yurganini har xiyol qilganimizda, yurak bag'rim pori-pori bo'lib, yeginim zahar, zuqum bo'ladi. Ey muhtaram qarindoshlarim, bu taklifni topshirib olgan hamon darhol yo'lga chiqaysizlar. Didor muloqoti bo'lib, oramizdagi nizo adovatni yuyayotgaymiz. Misoli qon bilan go'shtdek, yog' bilan go'rakdek inoq, yaqin bo'lib, bir-birimizning beshiga mehr vafo, sadoqat aqida soyibini ko'tarib, bu saltanatda o'rtoq davron surgaymiz. Bizlarga Qutbul Aqtob Hidoyatulloh Ishon Oppo Xon Xo'janing ko'zlari yo'lingizga sarqib talmirmoqda. Ostonaga yetib keliblar Xo'ja Shodi bilan Maxtumzoda Xo'ja Abdulloh Ishonning maqbarasini tavob qilayotgan bu darvishlarni Xo'ja Hidoyatulloh Ishonning so'pi payloqchilari tutib olgan va Mo'lla Soqi orqali Hidoyatulloh Ishonning o'rdisiga xabar yetkazgan edi. Necha vaqtdan beri Maxtumzodalarning xabarini ololmay jeli bo'lib turgan Hidoyatulloh Ishon ko'ngliga allaqandoq planlarni pushtida, ularni jazolamoq tugul katta hurmat ehtirom bilan kutib oldi. Ko'z yoshlarini eqitib turib, Maxtumzodalarning ahvolini so'radi. Ishon Xon Xo'janing buncha katta iltifotiga erishgan soqiyachi darvishlar Hidoyatulloh Ishonning domiga tushdida, ikki Maxtumzodaning Kashmirda panohlanayotganligini aytib berdi. Shuning bilan Ishon shaytonning ozdira oladigan bu sehri afsulluq taklifnomasini putib, ularni Kashmirga alohida hasham bilan yo'lga soldi. Hidoyatulloh Ishonning shirin shekar so'zlariga aka-uka Maxtumzodalar ancha ishinib ketmagan bo'lsa-mu, lekin Ostonaga berib puttasab turg'idek joy tepib olgandan keyin shahzoda Muhammad Emin Bahodirxon bilan aloqalashishni ko'ngliga pukishdida, darhol tayyorlik qilib yo'lga chiqdi. Ammo Sanju tavasi kelganda ularni zo'r izzat ikrom bilan kutib olgan Mat Sherifboy kutmagan yerdan yo'lini to'sib qo'ydi. Hidoyatulloh Ishonning bir parcha taklifnomasiga ishinib, Ostonaga berishga tavakkul qilg'ili bo'lmas, dedi Mat Sherifboy cho'nqur xiyolga patgan holda.
Tavakkul qilishdan boshlasak, Ostonaga mangu oyoq bosmasak bo'ladi taqsir. Dedi Shuayb xo'ja yo'lga chiqishga oldi. Necha vaqtdan beri baboyi padarlarimizning maqbarasi g'iribsinib qoldi. To'manlagan mo'tlarimiz boshpanasiz qilib, murtad sulki ishqiyachilarning zulm sistemlari asoratidan turmoqda. Shuncha yo'l yurib bu yerga keldik. Endi orqamizga yonmasmiz. Xo'ja Hidoyatulloh degan Tunguzning shafoatidan zinhor tamayimiz yo'qdir. Uchturpondagi shahzoda Muhammad Emin Bahodir xon bilan o'ttirimizda ahd va paymon bor. Ostondagi muxlislarimizning orasiga omon eson berib olsaqlar. Shahzoda Muhammad Emin Bahodir xon bilan yana kengash maslahat qilgaymiz. Hozircha Ostonda jonni saqlab qolsaqlar kifoya. Nodon muxlislarning uyumi ham shu, dedi Masherib boy. Ammo oldiraqsonlik bilan ish kutmas. Amsa yaxshiroq biror tadbirlar bo'lsa ko'rsatganlar taqsir, dedi Daniel xo'ja bir oz orsaldi. Boy sizlar aytgandek, Hidoyatulloh Eshonning maqsad muddaosini aniq bilmay turib, Ostonaga qadam bosish haqiqatan xatarlikdir. Meningcha, dedi Masherib boy bombar soqolini barmoqlar bilan tarab turib. Parvozirlarim ul Hidoyatulloh Eshonga omonliklarga kepillik qilish uchun o'z muhrini besib bir parcha kafolatnoma yezib avatish xususida bir parcha noma avatgaylar. Eshon xonning muhri besilgan kafolatnoma kelgandan keyin ondan Ostona safarini davomlashtirishni kechikmaylar. Navada Eshonning qo'rsqida jin bo'lsa kafolatnomani yozmaydi. Kafolatnoma qo'llarda bo'lsa, ul murtad Eshon nomard qilishdan o'yla. Masherib boyning taklifini ikki Maxtumzodi loyiq ko'rdi-da, Hidoyatulloh Eshonga qaratib bir parcha xat yozdi. Bismillahirrohmanirrohim. Shafoat va saxovatlik, mehribon va adolatlik janobi Hidoyatulloh Eshon oppoq xon xo'jamga yetib ma'lum bo'lgayki, bizlar kim xush qarindoshlari Maxtumzodilar hazratlarining muborak taklifnomasini topshirib olib, to'liq xursandlik va xo'shallik ilkida Kashmirdan yo'lga chiqib, Sanjuga qadam keltirdik. Safarimiz besyar mushkulotchilik ilkida davomlashmoqda. O'tang langarlarda murtil hidoyatchi xufiya payloqchilar har bir qadamimizni taqib qilib, safarimizga mushkulotlar keltirmoqda. Garchi hazratlarining muborak taklif va'dalariga qilchilik dargumonda bo'lmasaqmi, ammo xufiyalarning taqiblari ko'nglimizga shak tushirib turmoqda. Shunga bizlarning qoldi safarimizning o'ngishli bo'lishi, hayotimizning omonligi uchun xon Eshonlik muhrini besib kafolatnoma avatgaylar. Shu chog'da ko'nglimiz amin tepib, Ostonaga xotirjam qadam keltirgaymiz. Gap tamom. Pushti qarindoshlari Maxtumzodlar. Bu xatni ko'rgan Hidoyatulloh Eshon xuddi qopqonga yiqilib kelayotgan kiyikni ko'rgan o'chidek qattiq hayajonlandi-da, darhol bir parcha maktub yozib muhrni bosdi. Xat mundaq yozilgan edi. Barliq madiya hamdu sanolarning egisi Allohga hamda Allohning shubhisiz elchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamga besyor shukri. Uzundan beri har vaqt namozimda janobi Allohdan tilagan muhtaram qarindoshlarim Maxtumzodlarning muborak jamolini ko'rish orzuim oxiri ijobat bo'lgan o'xshaydi. Saodatman Saqiya sulkining ulug' pir azamlari bo'lmish aka ukka Maxtumzodlarimizga, büyük saltanatimizning suhayyil yulduzlariga, ahli ummat, ahli ra'iyatning rahnomlariga katta salomlar bo'lg'ay. Ey Maxtumzodlar, biz bir daraxtning mevalari, bir otining pushti avlodlaridirmiz. Shu topda janobi Maxtumzodlarning qarindoshlari, qish aqribolarini a'lo bilib, baboyi buzruklardan qolgan adovat husumatlarni cho'rib tashlab, do'stlik, aqida sadoqat maligini a'lo bilib, Ostona tomon kelayotganligini anglab, bir jup oltin egarlik tulparning ko'mish chulvurini bo'ynimga serib, oldinlarga istiqbolga borolmaganligimdan qattiq o'kinmoqdaman. Zinhor gumon va iltirobda bo'lmag'aysizlarki, siz Maxtumzodalarimizga bo'lgan didor tashnoligimiz ulug' haq taolo egamga bo'lgan aqidamizga o'xshash shaksizdir. Bu saltanatda sizlarning ham bir o'lish haqqingizlar bordir.
Bizler bu saltanatning oltin tacı bolsak, sizler aşı tacıga surat beğişliğiçe doğru gavhardir sizler. Qashqardagi Paysava, Ostondagi To'q iskanat hamda Xotandagi Oqsaroy, Go'mis Xonjo'la siz Maxtumzodlarning ota miras zaminlaridir. Bu zamin tasarruflar elimiz sizlarga mansubdir. Tezroq kelsinizda mushriqlarimizni agashtirib birlikda so'lakat bilib yursak, u dunyolik va bu dunyolik rohat farog'atni tang ko'rsak, bizning bu niyat iqbolimizning sofligiga va'da ahdimizning rostligiga qodir Alloh guvoh, iymonimiz guvoh. Ey Maxtumzodalarim, tezroq kelgaysizlar. Muborak jamonimizlarga tashna bo'lib, chaq-chaq yerilgan yuragimizni didor sharbatlar bilan sug'urib, ko'nglimizni orom topqizgaysizlar. Mazkur maktubning rostligi uchun bizlarga Sultonul Muhaqqin Hidoyatulloh Oppoq Eshon xon xo'ja muhrini bosdim. Maxtumzodalar Hidoyatulloh Eshonning bu maktubini ko'rib, xilil xotirjam bo'lishdi-da, safar tayyorligiga kirishdi. Lekin nima uchundir Matcherib boy bu maktubni yenish-yenishlab o'qiydi. O'qiyib, tagsiz xiyollarga asir bo'ladi. Maxtumzodalarga nimindir demoqchi bo'lib, qaraydi-yu, tilining uchidagi gapni yana yutib o'tadi. Ey janobi pir buzruklar, dedi u oxir g'ayratga kelib. Bir eg'iz gapim bor edi. Desam, ayibki buyurishlaridan, demasam pushaymon, hasratni qilishimdan asrat tanqisliqni qilyapman. Ey janobi zotil aqtabir, harni bo'lsa tortinmay desinlar, dedi shu ayib xo'ja. Gerçi bu mektupga Hidoyatulloh Eshonning muhri besilgan bo'lsa-mu, yanada yuragimni badgumon chirmab oldi. Demoqchimanki, Oppoq xo'janing ahdu va'dasiga yanada taltuks ishongili bo'lmas. Ikkinlari saodatman Ishoqiya sulkimizning rahnamalaridir. Shunga Ostonaga birli bormaganlar afzal. Meningcha avval birlari berib, Hidoyatulloh Eshon bilan ko'rishgaylar. Navada xon Eshonning niyat iqboli durust bo'lsa, bad niyati bo'lmasa, ondan yana birlari Ostonaga borgan bo'lsa-da, yaratgan qodir egam har ikkinlarini o'z panohida saqlagay. Xotirjam bo'lsa taqsir, dedi Daniel xo'ja ishonch bilan. Qo'limizda Eshon xonning muhri besilgan kafolatnoma bo'lgan ekan, hech qanday chatoq chiqmas. Ortiqcha gumonda bo'lib, cho'ng ishlarga daxli yetkazmaganimiz yaxshi. Masherib boy hazratlarining taklifi to'g'ri, dedi shu ayib xo'ja bir oz o'ylanib olgandan keyin. Garchi qo'limizda kafolatnoma bo'lsa-mu, Hidoyatulloh Eshonning niyat iqboliga isbot bo'lolmas. Shunga, ey aziz inim, siz bola chaqalar bilan Sanjuda bir mezgil saqlab turg'aysiz. Bu tavakkülçilikka men otilay. Navada Hidoyatulloh Eshon va'dasi turmay, biror kelishmaslikka yo'l qo'ydik bo'lsam, darhol Daybitga qaytim. Sizni qandoqmi yolg'iz yo'lga solib qo'ya olayman, ey aziz aka, dedi Daniel xo'ja ko'ziga liqqid yashilib. Menmi bilib baray, harni bo'lsa tan ko'rgaymiz. Yanala ehtiyot qilganimiz afzal. Saodatman Ishoqiya sulkimizni Saidiya tasarrufida mangulik mavjudlikka ega qilamiz deydikanmiz. Cho'qim birimiz omon qilishimiz lozim. Shunga siz tutturing. Akisining buyrug'ini yer olmagan Daniel xo'ja Sanjuda xabar kutib turishga majbur bo'ldi. Anglayotganlar Beliqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Bir oydan beri Yakan daryosiga kelgan hayvatlik kalkun bugun sahardan boshlab bir oz tashib qolgan edi. Shundaqdimi daryo nimigadir g'azablangandek dahshatlik o'rkiraydi. Ko'ajab do'lqin yasab loy-lotqilarni chachirtatdi. Yarlangan ajdahodek to'lg'inib o'zini ikki qirg'oqqa zarb bilan uratdi. Terilg'u yerlarni, dal daraxtlarni, mol chorvalarni, uy zaminlarni osh ko'zlik bilan yog'moq lo'tatdi. Daryoning hayvatlik hurkerishi yiroq-yiroqlarga anglatdi. Qirg'oqdagi odamlarni lazimini bosatdi. Kesh peshin bilan
10 necha xalifa sultonlarning hamrohligida daryo bo'yiga yetib kelgan Shuayb xo'ja minib kelgan to'ga otlarni daryo sohilidagi qumushliqqa qo'yib berib, daryo suyida oldirash tenash taraf elishdida peshin namozini o'qishga tutindi. Yo'l bo'yi kallasini turli xiyollar charmab olgan Shuayb xo'ja peshin namozini to'liq xotirjam holda ixlos bilan o'qidi. Namozdan keyin Allohning ishlariga o'ngishliq, muxlislarga xotirjamlik tilab uzoq duo qildi. Kech nada bo'g'iydi pirak? So'rdi murtlardan biri daryoga qo'rqimsirab qarab. Atrofda odamzod ko'rinmaydi. Avval qo'rsoqqa ozroq bir narsa olaydi. Ondan kechkizlaydi. Dedi Shuayb xo'ja. Ular cho'gin, nogay, kashkullarga daryoning loy suvlarini usib, suzildirish uchun qo'yib qo'yishdida dasturxon rastlashga kirishdi. Shu asnoda ularning qishiga dehqon sifat 30 yoshlik bir yo'lovchi eshikini yetliginicha yetib keldi-da. Shuayb xo'jaga salom berdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dedi Shuayb xo'ja o'ltirgan o'rnidan bir oz qimirlab. Dasturxon kaslar. Rahmat, betevaslar taqsir. Dedi eshaklik kishi ularga qiziqib qarag'anicha o'rnidan midirlamay. Ahvoldan qaraganda daryodan o'tadigan kechik izlayotgan o'xshamonlar taqsirlari. Shundoq, lekin bu atrofda kechik bor emas. Kechik oyoq tarafga yo'tkilib ketibdi. Men bu daryodan o'tmoqchi edim. Ondoq bo'lsa, jindak ta'xir qilsizlar. Kemi qishiga bilib boraylik. To'lobda, dedi eshaklik kishi va gap ko'chirashga boshladi. Ahvoldan qaraganda taqsirlarim bu yurtdan emas o'xshamamda. Shundoq, biz Sanjodan keldik, dedi Shuayb xo'janing hamrohlaridan biri javob berdi. Asloniga Eshon xon xo'jam huzuriga ketib boramiz. Eshaklik kishi hayron bo'lgan qiyofatda yana so'radi. Aslida Janobi Aziz va ulug' Hidoyatulloh Oppoq Eshon xon xo'jamning izzatlik mehmonlari ekanda. Taqsirlarimning nomi amali kim bo'ldi ekan? Bu zoti muborak, saodatmand Ishoqiya sulkimizning pir azami Maxtumzoda Shuayb xo'ja buzurgvorimiz bo'ladi. Javob berdi eliqi og'zi ittik murt takabburlik bilan tonishlik berdi. Biz ne'matlik birimizning ixlosmand murtlardirmiz. Eshiklik kishi oldirash dinish Shuayb xo'jaga salom berdi. Ko'zimizning ko'rligidan ulug'larimizni to'niyolmay beadab tiqilib qo'yibmiz. Gunohimizni kechirgaylar xo'ja. Hech vaqas yo'q. Yaratgan Haq taolo egam cheksiz mehribondir. Dedi Shuayb xo'ja kang qo'rsoqlik bilan. Kaslar, birlikda hamdastlik bo'laydi. Maxtumzodimizni ortiqcha malol qilishga haddim emas, dedi eshaklik kishi qo'l qovushtirib turib. Hazratlari bahozir g'izorlangaylar. Uninggacha men 2 sakrab berib, daryoning kechkini bilib kelay. U shundoq dedi-da, birdamdala ko'zdan g'oyib bo'ldi. Bir cho'gin choy qaynamchilik vaqt o'tganda, tuyuqsiz daryo bo'yida 400 ga yaqin odam xuddi yerdan o'ngandekli paydo bo'ldi. Keyinishlardan avomga yoki lashkarga o'xshamaydigan bu odamlarning qo'llarida tamomiy dugudak qilish bor edi. Dahshat yig'ib turgan chiroylari to'limiz so'rlik edi. Bularning orasida bayonqi eshaklik kishim bor edi. Ularni ko'rib Shuayb xo'ja bilan hamrohlarini birdilla vahima bosdi. Nemish yuz berganligini bilinmay bir-biriga qo'rqimsirab qarashdi. Qo'llari titradi. Yuraklari ko'krigida ot chapqandek dukurladi. U bir to'p odamlar ularni yoy shaklda qo'rshab daryoga qopsab kelmoqda edi. Shuayb xo'ja yuragidagi vahimani chandurmaslikka tirishib turib so'radi. "Sizlar nima odamlar? Bizni nima ishinglar bor?" Ularning orasidagi egiz bo'yliq, tambal, 50 yoshlardan halqagan bir odam takabburlik bilan javob berdi. "Biz Hazrati Sultonul Muhaqqim Oppoq xon xo'jamning zotil aqtoqlarimiz. Farmonga bidoan Maxtumzodaning oldiga chiqdik. Bekibani oldiga qilish yalavoslab chiqadigan qoida nima bor?
dedi Shuayb Xo'janing so'pillardan biri qopqini turib. Shuncha yiroqdan jafo tortib kelsak, oldimizga nafi avatmay qilgan qilig'ini ko'rib xon ishon oliylarining tasvirlarimga shu topda nafining keragi bo'lmasa kerak, dedi heliqi egiz bo'yli kishi masxarlik qilib. Egiz bo'ylib bu odam Hidoyatulloh ishonning yaqin xalifasi Molla Soqi edi. U hong-tong bo'lib qarab turgan Shuayb Xo'janing hamrohlarini ko'rsatib turib, sheriklariga buyruq berdi. Birodarlar, tutinglar bu qora musulmon murtatlarni. Shuayb Xo'ja bilan hamrohlari hash-pashtigacha bog'liqqa tushib qoldi. Bu nima? dedi Shuayb Xo'ja g'azabdan bo'g'ilib. Biz ishon xon Xo'jamning taklifi bilan kelgan mehmonlarmiz. Qo'limizda xon ishonning muhri besilgan kafolatnoma bor. Bizning qo'limizda ishon oppoq xon Xo'jamning sen soqiyati murtatlarni tutib olgan hamon o'tirish to'g'riliq tushirgan muhri besilgan farmoni bor, dedi Molla Soqi ko'ranglik bilan. U qo'yindan bir parcha xon yorlig'ini elib Shuayb Xo'jaga ko'rsatdi. Oldinibdimiz yorinlar, dedi Shuayb Xo'ja g'azabdan bir titrab. Hidoyatulloh ishon degan bu munofiq mal'un namzida to'labdi. U endi Molla Soqiga qarab vaqirdi. Mana Hidoyatulloh ishonning oldiga boshlabda uning bilan so'zlashiver. Daniyal Xo'jani so'radi Molla Soqi Shuayb Xo'janing taklifiga javob bermay. Daniyal Xo'ja kelmadi, dedi Shuayb Xo'ja hasratlangan holda. Har nima bo'lsa Daniyal Xo'jani ammay ketganmi? Molla Soqi zaharxandalik bilan ko'rdi. Hattangay, Daniyal Xo'ja o'limdan qutulib qolgan bo'ldi-da. Bo'pti, bir necha vaqt ortiq yashab o'tgan bo'ldi shu. Molla Soqi yanidagi jallodlarga qarab buyruq tushirdi. Qani yaralar, ishon xon Xo'jamning farmoni bo'yicha bu murtatlarni halqum pul qilib uyligini daryoga tashlanglar. Hidoyatulloh, munofiq Mahmad, oxir bir kun Xudoning jazosini beradi. Shuayb Xo'janing qarg'ishi oxirlashib bo'lguncha Molla Soqining zarb bilan urgan qilichi bo'yniga tushdi-da, qilichning bisi ko'krak so'ngkini kesib o'tib maydasida to'xtadi. Shu hamon Shuayb Xo'janing uni o'chib yerga go'ppidi yiqildi-da, tipirlab jon berdi. Molla Soqi ularning yollarini oqtirib, liq tilla va Saidiya ko'mish tangisi to'ldirilgan ham yollarini elib olgandan keyin bog'liqlik beti tog'arga solib daryoga tashlab qo'ydi. Hayvot bilan loyiqdib iqiyotgan Yakan daryosining qo'ynida ularning jasadi birda laylab, birda cho'kib, qaynamlar orasida birdamdila g'oyib bo'ldi. Molla Soqilar ishni tugatib, daryoning oyoq iqimi tarafga ketish hamon tarif qilish uchun qo'mishlik ortiga kirib ketib, bu qirg'inchilikdan omon qolgan Shuayb Xo'janing bir murti vahimadan mag'dursizlanib ketgan gavdasini aron o'ri qildi-da, Sanju tarafga qarab jinining boricha yugurdi. Belqut şirketida ovoz qilinib, Belqut to'rida anglatilayotgan Uyg'ur yozuvchisi Yosinjon Sodiq Cho'g'lonining Jallod Xonim nomli tarixiy romanini bugun mushargacha anglatdik. Davomini ertadagi anglitishimizda davomli anglatamiz. Bu roman Şinjanning har qaysi joylaridagi Xinhua kitobxonalarida sotildi. Do'stlarning sotib olib, saqlab qo'yishini tavsiya qilamiz. Belqut xazinasi Uyg'ur xalqining urf-odat, nashr shaxs ibodat, maqol tamsil, cho'chak, rivoyat qatorliq Uyg'ur madaniyat xazinasidagi bebaho go'rlar. Karton ilpa, qonun nizom, ishorat tili, tan tarbiya, fizika, ximiya qatorliq 600 dan ortiq kasbiy sohadagi Uyg'urcha, Xanzucha, ingliz 3 xil til, 6 milliondan ortiq so'z, ovoz ham surat birgalashtirilgan kompyuter yumshoq detali. Bilmaganni Belqutdan bil. Belqut xazinasi